alaykum hurmatli foydalanuvchilar ushbu darsda sizlar bilan parsof speech mavzusini ko'rib o'tamiz ya'ni so'z turkumlari demak boshladik ho'p demak bizlarda oltita asosiy so'z turkumlari mavjud ekan demak o'zimizni ona tilimizda ham bularni maktab vaqtida o'qiganmiz demak bu yerda man birinchi inglizcha yozilishini yozib o'tganman va orqasidan o'zbekcha yozilishini keltirib o'tganman demak noun ot verb fel ajektiv sifat adverb ravish pronoun olmosh numeral son ho'p bular haqida darslarimiz davomida birin ketilik bilan sizlar bilan ko'rib chiqamiz keyingi slaydga o'tamiz hozir demak of sentence gap bo'laklari haqida gaplashib o'tamiz demak bizlarda uch xil ko'rinishdagi gap bo'laklari bo'lishi mumkin ekan demak subject, ga, verb, kesim object to'ldiruvchi yoki ikkinchi darajali bo'lak demak mana e, bu yerda hozir word order ya'ni so'zar ya'ni o'zbekcha strukturada qanday gap tuziladi yu inglizcha strukturada qanday gap tuzilishini bu yerda ko'rsatib o'tganman demak bizlarda de, o'zbek e, tilidagi ona tilimizda gapning tuzilishi subject plus, subjektdan keyin object keladi va objektdan keyin or va mana bu yerda misol tariqasida keltirib o'tgan men bozorga boraman demak verb bu yerda nimadir qilmoq ya'ni biror vazifa bajarmoqni e, anglatadi ya'ni bozorga bormoq mana bu boraman bizlarga fe'l bo'lib kelmoqda ingliz tilida struktura esa boshqacha bo'ladi ya'ni subjekt birinchi keyin verb keyin object men boraman bozorga mana bu yerda boraman bu bizlarga verb bo'lib fe'l bo'lib kelmoqda demak shu narsani yodingizda saqlab qo'ying o'zbek tili bilan ingliz tilidagi gapning strukturasi hech qachon bir biriga mos tushmaydi so'zlarni tarjima qilayotganda ham ingliz tilida birin ketilik bilan hammasini tarjima qilinmaydi gapni ma'nosini o'qib turib shunga moslab tarjima qilinadi ho'p so, keyingi slaydga o'tamiz demak bu yerda pronoun olmosh personal pronounse kishilik olmoshlarni o'zi bizlarga ikki xil ko'rinishga bo'li ikki xil turga bo'linar ekan demak birinchisi bu bir yerda subject pronounce va ikkinchisi object pronounce demak sizlar bilan birinchi navbatda bu subject pronouns haqida gaplashamiz demak subject pronounce bu egalik olmoshlari egalik olmoshlari bu yerda men qoidasini yozib o'tganman va qoidasini pastida esa bu yerda men shu e, qoidaga mos e, gap yozib qo'yganman demak birinchi qoida ega vazifasida bajariladigan gə, olmoshlar gap boshida keladi va tarjimada qo'shimchasi bo'lmaydi demak mana bizlarda i am a teacher i am a teacher ya'ni bu yerda I iy so'zi gap boshida kelyapti va ega vazifasini bajariladi ya'ni subject va bu yerda tarjimada qo'shimchasi bo'lmaydi ya'ni I so'zi faqatgina men degan ma'noni anglatadi yoki meniki uniki degan ma'nolarni bizlarga keltirib chiqarmaydi faqatgina o'zi men tomon boshqa qo'shimchani qo'shmaydi va bu yerda he is a programmer u dasturchi yoki u programmer uh, bu yerda ham u degan ma'noni chiqarib beradi boshqa uh, hech qanaqa ma'no qo'shmaydi va bu yerda she is a nurse. u hamshira she is an neus u hamshira degan ma'noni anglatadi ho'p ana endi sizlar bilan mana bu yerda biz shu subject pronoun jadvalni ko'rib o'tamiz demak bizlarda singular birlik va plural ko'plik bor demak bizlarda ona tilida o'tganmiz birinchi shaxs ikkinchi shaxs uchinchi shaxslarni ko'rib chiqqanmiz demak bizlarda birliklar asosan i you he she it bo'ladi va bizlarda ko'plikda pluralda we, you, they. Xo'p, demak uh, mana bu yerda men uh, tarjimasini yozib qo'yganman demak birinchi shaxs birlikda i men degan uh, tarjimani beradi ikkinchi shaxs birlikda you, siz sen bu uh, yerda hozir xatolik ketibdi uh, bu yerda uchinchi shaxs bo'ladi to'g'lab qo'yamiz sizlar bilan shu yerda Xo'p, bu yerda uchinchi shaxs bo'ladi Xo'p, mana to'g'lab qo'ydik ho'p uchinchi shaxs birligida he, she, it demak bizlarda de, o'zbek e, tilimizda de, u deganni de, e, hayvonlarga ham e, o'g'il bolalarga nisbatan qiz bolalarga nisbatan ham bitta u deb murojaat qilishimiz mumkin lekin ingliz tilida unaqa emas o'g'il bolalarga he ishlatilinadi qiz bolalarga she ishlatilinadi va narsa va hayvonlar uchun it ishlatilinadi demak bizlarda de, ko'plikda de, vi biz ya'ni ko'plik deganda de, e, bir kishidan ortiq e, ya'ni bir yoki ikki kishidan ortiq kishilar tushuniladi misol uchun siz o'zlingiz do'stlaringiz bilan o'tirsangiz ko'plikda bo'ladi ya'ni biz deb aytishingiz mumkin yoki sizlar ular ya'ni bir kishidan e, agar atrofingizdagi odamlar soni bir kishidan ko'proq bo'ladigan bo'lsa o'zingizni ham qo'shib hisoblaganda siz plural ya'ni ko'plikda bo'lib qolasiz demak e, subjekt pronounse tushunarli bo'ldi degan umiddaman buni e, slaydni telegram kanalimizda qoldiraman o'zingiz ko'rib bemalol mashq e, qilib e, ko'ib chiqish imkoniyatiga egasiz ho'p endi sizlar bilan objekt prononse haqida gaplashamiz objekt pronons to'ldiruvchi vazifasida keladi gapda kesimdan keyin keladi tarjimada nga dadan qo'shimchalarini oladi va predlогdan keyin kelishi mumkin demak bu yerda hozir uh, predlog nima haqida uh, nima ekanligini aytib o'tirmayman buni darslarimiz davomida ko'ramiz mana bu yerda lekin hozir bizlarda ikkita predlogga doir gap tuzilgan look at me va listen uh, to him demak mana gapda xo'p, gapdan kesimdan keyin keladi yoki okay, predlogdan keyin kelishi mumkin demak bu yerda de bizlarda et va to uh, bizlarda predlog bo'lyapti shuning uchun hozir bu yerda gapimizda nimasi predlog nima haqida ekanligini aytib o'tishim shart emas Darsimiz davomida bir kettilik bilan ko'ramiz Xo'p, bunda ham singular va plural mavjud demak bu yerda endi uh, bizni uh, object abje pronosni nimasi o'zgaradi demak uh, bizarda subject pronounsda mana bu yoqda uh, i you he she it we you zeylar ular o'zgaradi demak bizlarda i me ga o'zgaradi va meni degan tarjimani chiqarib beradi va uh, bu yerda you seni he him ya'ni uni she her uni it it uni we us we vi ga o'zgaradi We mi ga o'zgaradi bizni bo'ladi you you sizlarni they zem ularni demak mana bu yerda bizlarda object pronounsda bizlarni o'sha subject pronounlarimiz boshqa ko'rinishga o'zgarar ekan bularni yaxshiroq yodlab olasiz chunki bu gaplarimizni ko'p joylarda ishlatilinadi ho'p demak bu ham sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman endi keling sizlar bilan misollarni ko'rib o'tamiz demak bizlarda de hozir boshlanishni aytib o'tdik hi bu o'g'il bolalarga nisbatan ya'ni Uh, anvar alisher mayk brazer fazer ya'ni akaga nisbatan otaga nisbatan ishlatishimiz mumkin ekan yoki do'stlaringizga nisbatan ishlatishingiz mumkin sh esa qiz bolalarga dedik aziza asila mery sister uh, ya'ni opamiz yoki singlimiz oyimiz uh, va uh, sinfdoshlaringiz yoki kursdoshlaringizga moslab ishlatish imkoniyatiga egasiz va v bu biz ya'ni i and my students men va mening studentlarim ya'ni bu uh, ya'ni ko'pchilik bo'lmoqda siz va atrofingizda yana bir qancha kishi bo'lsa bu ko'plikka kub, kiradi ya'ni biz deb uh, aytishingiz mumkin you you and your dog siz va sizning uh, itingiz they my students they are good people ya'ni uh, ular yaxshi odamlar deb bu yerda tarjimani uh, keltirib o'tyapti ular yaxshi odamlar demak bugun sizlar bilan ko'rib o'tgan darsimiz pats of speech ya'ni so'z turkumlari bo'ldi mavzu o'ylaymanki tushunarli bo'ldi degan umiddaman telegram kanalimizga ya'ni videoni opisaniyasida telegram kanalimiz linkini qo'yaman mana shu prezentatsiyalarni hammasini shu kanalga tashlab boraman kirib bemalol o'rganib olish imkoniyatiga egasiz va qo'shimcha tarzda keyingi darslardan boshlab vazifalar berishni işte, boshlayman o'sha şey vazifalarni birin ketinlik bilan bajarib o'z bilimlaringizni yanada mustahkamlab olish imkoniyatiga egasiz keyingi darslarda de ko'rishguncha